Bir tunni 180 kilodan og'irroq o'tdi. Ha, 90 ga yaqin. Asqar aka nech kilo? Bir tonna 250 da? Bo'ldi mana, ko'ramiz. Yo, bismillohir rohmanir rohim, mana ketdi. Ayoq chiqdi. Qaytib tashlab ketdi bu kichigini. Surib qo'ymoqdi. Issiqqa. Issiqqa. Havo issiq, juda issiq bo'ldi-da. Ayoq chiqdi. Ha, 90 ga yaqin. Havo issiqda taylagan. Ha, oxirgi chiqargan videomizda 1 tonna 190 mi shunaqa bo'ldi. Ho'kiz xullas havo issiqda salgina qiynaldi. Labo ortasmi? Orta bo'lmaydi. Qizlar, birin ketin tarozi qilamiz, undan keyin mashinamiz kelyapti, Toshkentga yuklanadi. Nechi kilo? 510 kilo. Xudo. Ha, 50 kilo. Mana 60 kilo. 200, 400. Mana 50 kilo, 510. 510 kilo. Asqar aka necha oy boqildi bu? Yaqinda kelgan, ha? Ha, bu yerda aylanaveradi. Xudo xolasa. Nasib bo'lsa. Asqar fermerda ho'kizni toshing ketyapti. Birinchi ho'kizni. Nima qo'shmoq? 16 bilan 100 olgan. 80. 480. 480 dan ham og'ir, 480. Nech kilo? 5 kilo, 600 kilo. 600 kilo. 1 kilo, 1000 kilo. 60 kilo. Nechta bo'ladi? 700 kilo.
5 kilo? 540 kilo oldim. 540 kilo. Masada ya. Chora ko'rishimiz mumkin deysiz. Aytdim 550 kilo. 550 kilo. 50. Milchak qal qilmanglar ey. 50. Biz qo'yardik. Sal buran kilo. 48 kilo. 45 kilo ekan. 545. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'rilmadi. Bo'ldi, uchchasimizga. Otaga shu joyda. Qizimiz joyda. 340. Qaysi qizlar? Qachon tura? Siginada mo'xitda o'rtada. Ha? Bu 170. 170. 470. 520 kilo ama. 110 kilo bu. Biz Nechi 505 kilo? 505 kilo. Get sot, 300 kilo aga. Nima aga? Visi ham og'ir bo'ldi. 570 kilo. Men osha. 50 aga. Joyiga. Qora hort berayman joyiga.